Assalomu alaykum barchaga. Chorva olami obunachilari hamda mana bunday ona bola sigir ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida har doimgidek o'zimizni xonadonda ona bola sigir mollarini ko'rsatishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga shanba 2026-yil 25 aprel sanasida. Kimga sifati, biz bergan ma'lumoti to'g'ri kelsa 95 li 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka-ukalar, mollarimiz o'ta zo'r, yeb ichishlari, tanajoni sog'ligi o'ta zo'r mollarni, qonilarni ham ko'rib turibsizlar. Dastavkasiga o'ylanmaysizlar, vodiy bo'ylab besplatni aka-ukalar. Ana bunday to'qol variantlaridan bor bugungi bolasi sementallaridan. Akalar, sizlar uchun mana yangi partiyada yangi sigirlar. Sizlarni bo'lmasa ko'p kuttirmagan holatda ma'lumotini beraveramiz. Sekin-sekin bir olni sog'ib ko'rsatamiz yuvoshliklarni. Akalar, mollarimiz o'ta yuvosh mana. To'tala yilini ham ishlaydi. Endi yerga ko'p sog'mayapman akalar, uvol bo'ladi. Mana. To'tala yilini ham ishlaydi. Mana akalar. Xo'p. 3-qoringa bolasi xunajim. Xunajini uncha-muncha novvosga dam berib yuboraveradigan sementaldan akalar. Semental 100 taligi. Mana akalar. Oq kalladan mana orqa boshlari bolani ham ko'rishlaring mumkin. Ke jonivar, kallalarni ham ko'rsatgan. Mana akalar. Mana ona to'qol akalar. Qirg'izistondan o'tgan. Oq shved aka-ukalar mana. Zo'ridan. Mana quloqlarida berkasi bo'lgan, chaqa o'p ketganda kesib tashlaganmiz. Uni teshiklari turibdi akalar. 3-qoringa kurashchi 8 ta. Bo'ylari 1.20. Narxiga aka-ukalar 30 million kami bor. 30 million kami bor akalar. Behijolat telefon qilaverasizlar. Bo'ylari 1.20. O'ng chap tanlamaydi. Yuvoshligi o'ta yuvosh. Sutiga keladigan bo'lsak akalar 12 litr suti bor. 10 litrga beraman. Videolari ham bor, sog'ib olingan. Kim tashlab bering desa tashlab beraman. Bir mahalda 6 litr, 6,5 litr sut beryapti bu. Aka-ukalar. Mana bolasi. Bola ham pachka. Yuvoshliklari o'ng chap, orqa oldi tanlamaydi akalar mana. Bitta ham ochiqchasi ham yo'q. Yelinlari o'ta zo'r. To'rt joyda joylashgan. Bolasi xunajincha akalar. 8 ta. Bosimni etmagan, 8-chisini chiqargan. 8 kurak. Mana akalar, o'ng chap tanlamaydi. O'ta yuvosh, qovul. Mana. Vali bir dimlanmagan akalar. Mana hozir bitta negativ ham tushishi mumkin-da, dimlabsan deb. Mana, va hech qanday bu dimlam netilmagan. Ko'rib turibsizlar. Mana. Mana. Bu dimlansa akalar, o'zim bilaman. Mana akalar. Zvachkasi og'zida. Qora ola ishqibozlariga. Bolasi novvoscha akalar. 6 kunlik bo'ldi buni bolasi. Ha, narigini bolasi 27 kunlik bo'ldi. Buniki 6 kunlik emas, 7 kunlik bo'ldi. Adashib ketibman, ming bor uzr. Buniki 1 haftalik bo'ldi bolasi. Bugun tug'ilganiga rosa 1 hafta bo'ldi akalar. Mana bola ham pachka. Novvoscha bu. Bu molimiz aka-ukalar kurashchi 6 ta. Bo'ylari 1.30 akalar. Ona molimizni bo'yi 1.20, buniki 1.30. Bolasi novvoscha. Katta narsa aka-ukalar, kichkina mol emas. Xo'p. Buni ham yuvoshligi o'ta yuvosh. Hozir sovib ko'rsataman akalar. O'ng chap tanlamaydi bu ham. Tutaylarni ham bir qator ko'rishlaring mumkin. Mana uzun-uzun. Mana shu manolarni so'gal deb o'ylamanglar manoni. Bu so'gal emas akalar. Mana o'zini zavodskiy ortig'i. Hech qanday bir so'gal emas. Mana. To'tala yilini ham ishlaydi akalar buni ham. Hozir endi telefon qo'limda bo'lganligi uchun yaxshi sog'olmayapman, keyin idirganim ham yo'q. Mana akalar, to'rtta yilini ham ishlaydi. Endi yerga ko'p solmay qo'yaylik. Bolasi novvoscha, 1 haftalik. Mana akalar. Yuvoshligini ko'rdilaring akkalasini ham. Xo'p, akalar, bu molimizni narxiga bo'yi 1,30, sutini aytaylik oldin. Ha. 10 ta suti bor, 8 litrga beraman. Bu molimizni narxiga 32 million, yana kami bor akalar. 32 million. Bemalol telefon qilaverasizlar. Jup olaman deganlarga yana ham yengillashtirib beramiz. Lekin mana uni bolasi toza semental akalar. Onasi to'qol. Mana akalar. Ana shu bolasini o'zi ham akalar 1000 dollar, 1,5 ming dollar bo'lyapti. 30 million kami bor. Behijolat telefon qilaverasizlar. Arqon, no'xta, hamma narsasi bonus. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.